السلام علیکم محترم تماشابین قدردانلار مذکور کورساتوومزنینگ اخلاصمند مخلصلری مانا بو آخشام خم عادتیمیزگه کوره سیز عزیزلرنی خیزمتلرینگیزگه جماعامیزنینگ برچه کاتتا کیچیکلر بیلن بیرگالیکده حاضرلیک کوریب توریبمیز بوگونگی کورساتوومزنینگ موضوعی حیات حقیده آلیب بوریلادی معلومکی حیات bu inson uchun hech bir narsa bilan almashib bo'lmaydigan ne'matdir. Bu o'zi to'rttagina harfdan tashkil topgan, ammo uning mag'zida bir olam sir yashirindir. Bu murakkab hayotga kimda-kim yengil-yelpilik bilan qarasa, albatta u o'zining yo'l qo'ygan xatosiga yarasha jabrga mahkum bo'lishi muqarrar. Shuning uchun aziz do'stlar, qo'lingizdan kelsa doim hayotni to'g'ri tutib, yanglishganlarni to'g'ri yo'lga boshlab, yaxshilarga tahassub nazari bilan boqib, yomonlardan hazar qilib, bu yo'lda adashgan kishilarga to'g'ri yo'l ko'rsatib, o'zingizga ravo ko'rgan yaxshilikni o'zgalarga ham yaxshi ko'rsangiz, asli insof va iymondan bo'lg'usidir. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz ham ana shu hayotga taalluqlik bir inson boshiga tushgan voqeani e'tiborlaringizga havola qilmoqchimiz. Ko'ring, o'zining birinchi muhabbatiga nisbatan oqibatsizlik qilgan bir insonning boshiga tushgan voqeat bugun siz bilan bizga namoyon qilinar ekan, shu haqda albatta har birimiz o'zimizga yarasha bu to'g'rida xulosa chiqarib olmog'imizni istar edim. Azizlar, bir shoirning ta'biri bilan aytganda, hayot bu nihoyat darajada qiyin va murakkab narsa kim, bunga kimda-kim yengil qarasa, o'ziga nisbatan hurmatsizlik izhor aylab, dunyoda jabrga mahkum bo'lishi muqarrarligi haqida shunday bir to'rtlikni yozadi. Sinsa ko'ngil shishasi, tadbir ila bo'lmas butun, ustxon ermasga oni rost qilsa mu'miyo deydilar. Ko'ring, singan suyakni mu'miyo rostlaydi, ammo singan ko'ngilni shishasini hech kim buni o'z asliga keltira olmaydi. Shuning uchun azizlar, doim hayotga nisbatan aql bilan yondashmoq, yaxshilarga nisbatan tahassub bilan qaramoqlik, yomonlardan yuz o'g'irmoqlikni hayot o'ziga yarasha talabini ko'ndalang qiladi. Azizlar, hozirgi birgalikda tomosha qiladigan voqeatimizni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Qolgan so'zlarni ko'rinishdan keyin davom etkiz. Shuhrat aka, tezroq bo'la qoling, choy sovib qoladi. Negadir bugun xomsho ko'rinadilar. Yoki ishda biron nima bo'ldimikin? Keling o'tiring. Esingdan chiqmadimi? Bugun mana sovg'aning to'yi. Esimda. Men biron bir sovg'a axtarib ko'raman. Dasturxon tayyorlab qo'yarsan? Albatta. Tunov kuni do'konda velosiped ko'rgandim. Shundan olsam ekan, ha? Bolalari ko'p. Mazza qilmishadi. O'zingiz bilasiz. Ko'yingizga nima yoqsa, shuni olavering. Nega xomush ko'rmasan? Daftar tekshirib ketayotgandim. Shunga bo'lsa kerak. Kenayim bilan gaplashdingmi? Nimani? Bilmadingmi deyman? Jamshidni bugun olib kelisharkanmi? Ha, Kenayim kecha shunaqa deyatuvdilar. Qaniydi imkoniyat bo'lsa-yu, Toshkentga olib borib operatsiya qildirsa, hammasi yaxshi bo'lib ketardi. Qo'shni qishloqdagi Karimjon o'g'lini olib borib operatsiya qildirgan ekan. Yaxshi chiqibdi. Buning uchun ozmuncha pul kerakmi?
Akamlar deyse yok. Bizlerim... ...şu yerini uzlap yerse kılaylık desem akam kumiyettiler. Kemden kem muvaffakatı çıkarmış. Hullas kalam çocuğu yaptılar. Yaratgı için o şifa veremem dese... ...hiç yapmaz Şuhrat Ege. Mayla, ben burayı. Çay için? Mazmuni farzand ekanligini endi anglab yetdim. Kishi qalbini sarxush etuvchi ilk oqshomlarning davomchisi ham farzand ekan. Boshimni qayon urishni bilmayman. Men unga farzand nom etmoqchiman. Qizdir. O'g'ildir. Uning qo'lida meni bolam bo'lishini juda-juda istayman. Ota bola uyini to'ldirib o'ynashlarini, uni suyib erkalashini qo'msayman. Derazadan kinoimni bolalarini qanday erkalayotganlarini ko'rib İçimden zil gidemem. Anaşında... ...unge duç geliş kançalar ağırlığını bilseniz edin. Ey Hudayım... ...hammasige... ...hammasige uzun güvahsa... ...hammasinin sebepçisi... ...bir farzatlıgım. Xudoyim, menga farzand ato et, Xudoyim. Mumkinmi? Keling opajon, marhamat, o'tiring. Yaxshi yuribsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchlikmi opa? Bu barchina maktabga kelmadi. Endigina xabar olmoqchi bo'lib turuvdim. Men ham shuni bilgin deb keluvdim. Gaplaringizni angla olmadim. Shunaqasilar-da, qilar ish chiqib qo'yib, keyin hech narsa bilmagandek bo'lib o'tirib olasizlar. Tushuntiribroq gapiring, opajon, nima bo'ldi? Butun sinib oldida qizimni izza qilibsiz. Bunchalik emas. Dars tayyorlamagan. Undan tashqari dars paytida dugonasiga sirg'asini ko'rsatib gaplashib o'tiribdi. Ogohlantirdim, xolos opa. To'g'risini aytsam, siz kelmasangiz ham anchadan beri siz bilan uchrashmoqchi bo'lib yuruvdim. O'zingiz o'ylang, opajon. 8 sınıf o'quvchisiga tilla sirg'a joizmikin? A undan ko'ra o'qishini o'ylasa bo'lardi. Tushunarli. Siz o'zgalar baxtini ko'ra olmaysiz. Ha qizimmi tilla sirg'asi bilan nech pulli ishingiz bor? Darsingizni o'tib chiqib ketavermaysizmi? Ha nima kiyadi, nima taqadi bu bizni ishimiz. Yo'q, opajon. Meni vazifam faqatgina dars o'tish emas. Bu o'quvchilarimni hayotga tarbiyalashdan ham iborat. Siz hayotga tarbiyalaysizmi? Ey, siz avval bitta bola tug'ib,
tarbiyalab oling. Ana undan keyin hayotni tushunasiz. Zinam. Ota bobolarimiz qush uyasida ko'rganini qiladi deb juda ham to'g'ri aytishgan ekan. Ha? Tushunarli. Siz bu bilan oilamiz shanini haqorat qilmoqchisiz. Ha? Qizimni turtkilasiz, oilamiz shaniga har xil gaplarni qilsiz, ha? Ya bizda nima xusumatingiz bor? O'zingiz hasratlarida ham ancha gap bor ekan-da, ha? O'sha bechoraga ham qiyin ekan, beshta bolasi bilan, ha? To'g'ri aytgan ekanlar Gizoxon, uyimizda bitta ilon bor deb. Siz bilan pachakalashib o'tiramanmi? To'g'ri direktor oldiga kiraman. Siz yoshlarni tarbiyalashga noloyiq insonsiz. Mevasiz daraxt. Direktor qolsa yo'q-da. Gapimni yaxshilab o'qib oling. Ikki dunyoda ham bu hovlidan bir qadam ham jilmayman. Insof degan narsa bormi o'zi? Ha men 5 ta bolam bilan betonli uyga ko'chib chiqadigan ahmoqlardan emasman. Hay onasi, nega gapga tushunmaysan? Nega gapga tushunmaysan? Vaqtinchalik xolos. Axir bizlarga davlat yer ajratdi. Uy bitgandan keyin albatta ko'chib chiqamiz. Qayerga ko'chib chiqasiz? Men hech qayerga ko'chib chiqmayman, bildingizmi? Kerak bo'lsa ana Dilbar ko'chib chiqsin. Yolg'iz er xotinga hayhotdek hovlini tashlab chiqib ketadigan ahmoq xotinlardan emasman men, bildingizmi? Men qarang, siz hozir chiqib ukangiz bilan gaplashing. Yaxshilikcha gaplashing. Yo'q demasa kerak har holda. Uku yo'q demaydi-ya. Lekin rahmatlik adam bilan onam bu hovlida shuhratga qolish kerak. Kenji toyimiz sizlarga ham uy-joy qilib beramiz deb orzu havas qilishgandi. E, havaslari yetishmadi orzulariga. Dilbar kenaya. Voy Jamshid, asalim. Yaxshi keldingizmi? Opa bo'lib qoldingizmi jonim? Menchi sizga konfet olib keldim. Mana jonim. O'zingizmi? Rahmat Dilbar. Assalomu alaykum, kene. Va alaykum assalom. Jamshid kelib xursand bo'lib qoldingizmi? Sog'lig'i yaxshi ekanmi? Xudoga shukr. Jamshidbek otdeklar. Ha, endi doktor o'lgunlar gapiraverishadi-da. Og'ziga kelgan gapni qaytarishmaydi. Ularni aytgan bironta gaplarga ishonmaymanmi? Hozir tibbiyot rivojlangan, kene. A doktorlar ham biror narsani bilishmasa, gapirishmaydi-yu. Dilbarxon singlim, gap mundoq endi. Kecha men Sojida kampirnikiga falashtirgani borgandim-da. Hammasi ravshan bo'ldi, qoldi. O'zi ham anchadan beri ko'nglim sezib yurardi. Sojida kampir aytdiki, sizni dushmaningiz bor ekan, sizni ko'ra olmas ekan, hatto bolalaringizga ham ilmi amal qilar ekan dedi. Ha, ishonavering. Men ham eshitib tavba qildim, dedim. Hatto qachon, qayerga, nima ko'mgan, hammasini aytib berdi. Yo'q. Ha, Dilbarxon singlim, ishonavering, hammasini aytib berdi. Qarab tursin. Xudo xolasa, shunday bir qaytariq qilayki, uyini topolmay qolsin. Kenaya, rosa ham soddasiz. Jamshidni dardi aniq-ku. Keyin kim ham shundoq asal bolaga shunaqa ishlarni qilardi? Voy. Ayjon, Dilbar kenam konfet bildilar. Voy. Qani menga beringchi darroq? Yo'q, bermayman. Bering. Bermayman. Konfetni menga ber. Bermayman. Ber. Bermayman. Mana senga. Mana senga bermaysan-a. Kenaya. Menga qara. Necha marotaba aytdim senga? Duch kelgan odamni qo'lda xor bolani olaverma deb men senga ko'rsatib qo'yaman. Baloga yo'liqqur. Seni deb men adoyi tamom bo'lib ketyapman-u. Nega tushunmaysan? A? Nega olasan? A? Kenaya. Axir bu nima deganingiz? Nima deganingiz? Singlim,
endi har qalay ehtiyotkorlik yaxshida. O't bu yoqqa bor, o'yiningni o'yla. Yaxshi, mayur. Men biror narsa bersam, chin dildan beraman. Jamshidni o'z bolamdek ko'raman, kinayi. Ne qaray? Dilbaroy. Siz avval bitta bola tug'ib oling. Ha. Bir dardini torting. Ana unda meni tushunasiz. Esan omanmisizlar, yaxshimisizlar? Sanlaringiz yaxshimi? Ay Nargiza xon, yaxshimisiz? Sanlaring yaxshimi? Opajon, bizlarni yo'qlab keladigan kuningiz ham bor ekan. Voy, men asalginam qana? Ko'rib, ana, ana. Voy, ana. Amajon, siz keldi. Opamsiz? Nega beraman? Voy, opajon. Assalomu alaykum opajon. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinch omon o'tiribsizlar. Xudoga shukr. O'zingiz yaxshi o'tiribsizlar. Shukrlaringiz yaxshi. Xudoga ming qatla shukr. Opajon, marhamat, ichkariga kiring. Voy, men hozir choy qo'yib yuboraman. Voy, sabr. Voy, mana shu o'lgur kelin bo'lib tushdi-yu. Bizni xonadonimizda tinchligimiz buzildi qoldi. Meni sho'rli bolalarim ham kasaldan chiqmay qolishdi, opajon. Mana, Dilbarni kelin bo'lib tushganiga necha yil bo'ldi, opa? 10 yilcha bo'lib qoldi. Ha, 10 yilcha. 10 yil degani, hazil ekan, yil emas, opa. Albatta, albatta, Nargizoy. Agar bitta bola tug'ilsa, hozir 10 yoshga to'lardi degani. Opa, to'g'ri. O'zingiz o'ylang, mana, mantiqan o'ylang. Turmush qurishganiga 10 yildan oshyapti. 10 yilcha bo'ldi. O'zlari bitta farzandga zor. Lekin bularda uydan g'ring degan tovush chiqmaydi. Sababi bu. Nima sabab? Sababi aytdim-ku, Dilbar kuni bilan polvon qatnab ilmi amal qiladi. Bechora Shuhratjonni gangitib olgan, o'ziga qaratib olgan. Opa, ha? Voy, rosa o'ylanib boshim qotib qoldi. Men aralashay desam, og'zimman. Menga to'g'ri kelmaydi. Opa, ichimizda kattamiz siz. Siz aralashmasangiz bo'lmaydi endi bu ishga. Ikkalamiz biror joyga qullikka borsak, Shuhratjonga. Har qanday qiz jon deb tegishga rozi bo'ladi. Men ham bu haqda juda ko'p o'ylayman. Bir necha marta o'ziga gapirdim, javob bermadi. Qachongacha bunday yurasizlar desam, indamaydi. Opa, aytdim-ku, mana bu Dilbar yashamagur, ilmi amal qilib, boshini aylantirib tashlaydi. Kelin Dilbarxa. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima ovqat qilib? Voy. Voy, Dilbarxon. Shuni ham ovora bo'lib so'rab o'tiribsiz. Endi so'ray dedim-da. Voy, opajon. Buyuring, bir og'iz so'zingiz, nima ovqat yegingiz kelyapti? Yo'q, rahmat, hech narsaga ovora bo'lmanglar. Opa, tortinmasdan bemalol aytavering, ikkalamiz bir zumda muhayyo qilamiz, qo'yamiz. Opa, voy, bo'lmasa... Ovora bo'lmanglar. Osh qila qoling, ha? Sizni shirin ko'llaringizdan mazza qilib bir osh yeylik, bo'lmasa? Ko'p bo'ladi, kenayjon. Yo'loqqor ketibdi. Ko'rdingizmi, opa? Gap boylaydigan odati ham borga o'xshaydi.
keldim Shuhrat aka. Va alaykum assalom. Xush keldingiz. Juda kech qolib ketdingiz. Olamjon o'g'il ko'rgan ekan. Shuni yuvdik. Choyxonada osh damlab kutdi. Yana savollar bormi? Yo'q, shunchaki so'radim-da. Ovqatlanasiz. Aytdim-ku, oshxonadan kelyapman deb. Balki choy icharsiz? Choy bo'lsa mayli. Men hozir. Aytgancha, Shuhrat aka, opam keldilar. Kenaymiki dedilar. Dilbarxon, uydamisizlar? Voy, keling kenay. Keldim. Keling. Voy, Shuhratjon ham kelibdilar-ku? Hozirgina keldilar. Ha, yaxshi. Shuhratjon, va alaykum assalom. Yaxshi ishlab keldingizmi? Charchamasdan. O'tiring kenay. Yo'q, shoshib turibman, chiqib ketaman. Opam kelgan edilar. Gaplashib o'tirgandik. Shunga siz chiqib xabar olingchi. Agar Shuhratjon ishdan qaytgan bo'lsalar, chiqsinlar. Ozgina gaplashib o'tiraylik degandilar. Shunga xabar olayotgan joyim edi. Shuhratjon, bo'lmasa chiqarsiz-a? Xo'p, hozir chiqaman. Xo'p, o'tirsangiz bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Shoshib turibman, Dilbarxon. Birov indamasa, 100 yilgacha shundoqqina o'tib ketasan shekilli. Nima qildingiz, opa? Nima qil, nima qil? Sen tengilar bir emas, 2-3 to'y ko'rishdi. Ana akang Fathulla, 5ta bolasi bor. Mana. Soqqa bosh bo'lib o'tib ketaverasanmi? Necha marta aytdim, ke, boshqasiga uylantirib qo'yay deb. Yo, yaxshi ko'raman. A, bilaman yaxshi ko'rishingni, bilaman. Axir Dilbarni o'zi ham tushunish kerak-ku. A, sen ham bir narsa desang-chi? Voy, og'zingga talqon savaganmisan, miq etmaysan, a? Opa, mani bunaqa ishlarga aralashtirmang, qo'ying, aralashtirmang. Nima? O'tir. O'tiring qayoqqa, voy. O'tiring, voy. Xo'sh. Sen bilan men jon kuydirmasak, buni holiga kim achinadi? Ota-onam o'lib ketgan bo'lsa. Yoki otam ketdi, onam ketdi, men ham ketganmanmi? Ko'zimizning oldida shumshayib yakka bo'lib yuraversa, joning achimaydimi? Kechalar onagina tushimga kirib chiqdi. Opa, bo'ldi, qo'y. Gap bitta. Yaxshi ko'rsa birov uni haydayotgani yo'q. Yashayversin. Lekin sen uylanasan. Uylana qo. Opa. O'ylab gapiryapsizmi? Odamlar surishtirib qolishdi, nima deyishimga ham hayronman. Menda bir etay bola, akangda bolalar. Sen esa haligacha yolg'izsan. Axir oilaning quvonchi bola bilan-ku, nega tushunmaysan? Axir odamlarni men bilan necha pul ishi bor? Ishi bor? Iya. A sen shunaqa deysan, surishtirishadi. Gapirishdi. Odamlarni og'ziga elak tutib bo'ladimi uka? Birov undoq, unisi mundoq deydi. Yuzingga aytmasa ham-chi, orqa varatdan har narsa deyishadi. Voy. Tinch qo'ymaydi bu odamlar, gapiradi. Ukajon gapirishadi. Biz ham seni er yigit sifatida yelkangni ko'tarib yurishingni o'ylaymiz, uka. Rahmat de, shundoq jigarlaring bor ekan. Indamay yursak nima qilarding? Dilbarga nima deyman? Voy, Shuhratjon, bu yog'ini bizlarga qo'yib bering. Opam ikkalamiz Dilbarxonni o'rtaga olib, siham Kobam kuymaydigan qilib masalani bir to'xtamga keltirsak bo'ldimi? A, opa? Baribir yaxshi ish bo'lmayapti-da. Iya. Voy.
Bu dünyadan zürriyatsız ötüp gitsen, yaşşı iş bularken mi? Hoş, hazır yaşsan, belin bak kuvvet, ha? Bilinmeydi hazır. Ha, erte indin, belinge kuvvet boladigen. Balayın bulmasa, afsuz çekkenin bir fayda. Tuh, bakıldım ey. Nege düşünmezsin ki? Nege düşünmeysen, ahır, nege düşünmeysen? Şu! Bo'ldi. O'sha gap. Uylanasan dedimmi? Uylanasan. Dilbara ko'ziga qanday qilib qarayman? Ne qanday qaraysan? Qanday qaraysan? Yana Dilbara, yana Dilbara. Dilbar xonni o'zlari tushunish kerak. O'zlari oldin bu gaplarni gapirish kerak. Qachongacha shunday yigitni oldini bog'lab o'tirish mumkin? Ha, o'zidan sado chiqmagandan keyin gapirishga majburmiz. To'g'rimi? To'g'ri desa to'g'ri deya, noto'g'ri bo'lsa uni ay. Opajon. Nezi varding ku odamni indami? Xulos soling opajon, axir Dilbar mana kelganing 10 yil bo'lgan bo'lsa, biron martala bir churq qitgan ovoz chiqqan yo'q. Bir yomonligini ko'rmagan bo'lsa. Bo'ldi. Ha, nimaga qadib? Jim o'tiring. Siz faqat tinglovchisiz. Bildingizmi? Bildim. Abba. Opa. Dilbar oyini hali yaxshiligini biz bilganimiz yo'q-ku. Bu kishim bilibdilar, sezibdilar. Qattan bilan qoldingiz uni yaxshiligini. Men qarang, siz o ertalab ketib, kechqurun keladigan odamsiz. Hovlida ertalabdan kechgacha nimalar bo'lyapti, nimalar qo'yapti bularni birortasidan sizga xabaringiz yo'q. Yo xabaringiz bormi? Men qarang, men hamma gapni siz ishdan kelganingizda chaqadigan shpion xotinlardan emasman. Meni bolamni dardi o'zimga yetib ortadi. Bundan tashqari, men akani ukadan, ukani akadan ajratib yuboradigan ahmoq xotinlardan emasman. Jim o'tiring siz. Men qarang, kenay. O'shuni aytavering. Dilbar sizga biror narsa dedimi? Ha? Voy. Ye. Voy yuragim. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy yuragim shab qoldi. Voy bir qoplam ko'beringlar, yaxshilar. Mana, mana, mana onasi. Mam, ich qoplab olding, onasi. Voy. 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 Shuhratjon. Shu Dilbarxon. Astodil bir nima demaydilar-yu. Lekin hovlini bo'shatib qo'yishga shama qilib pichinglarmi? Gap otishlarmi? Shunga o'xshagan narsalar qiladi-da. Yo'q. Yo'q, kenay. Dilbar bolalarni yaxshi ko'radi. Hay, undan keyin agar shunaqa niyati bo'lganda hech bo'lmaganda menga biroz aytgan bo'lardi, kenay. Voy. Yuragim yomonlashib ketyapti. Voy nima qildi tag'in? Doktor chaqiring, ha? Yo'q, o'tiring. Voy. Ko'zingizni bosing. Opa. Shuhratjonga aytding. Yaxshi, meni gap sandig'imni ochmay qo'ya qolsinlar, opajon. Bo'ldi, bas qilinglar. Hozir shu gapni o'rnimas. Demak, kelishdik, ha? Nargiza. Fatxullajon, kelishdik. Istamasa Dilbar ajrashmay yashayversin. Lekin Shuhrat uylanadi. Opa. Uylanasan, gap tamam. Ha, uylana qol. Voy. Shuhratjon, anovi narigi mahallada Karim Maymoqni qizi bir yil institutni tamomlabdi. Voy, Shuhratjon, qiz emas. Xuddi ertaklardagi naq pari paykalning o'zginasi emish. Voy, odamlarning ta'rifiga ko'ra shunaqangi kelishgan ekanmish. Shunaqangi kelishgan qiz ekan. Shuni sizga gaplashsak, nima deysiz? Kene. Bu qizni menga olib berasizmi yo o'zingizgami? Voy toba. Namuncha bu. Og'zingizni so'lagi oqmasa. Voy toba. Boringa. Voy. Ye. Opa. Ko'rdingizmi?
Men yomon gap gapirmadim shekilli. Voy! Hammasiga dilbar sababchi. Dilbar o'lgur bosh ko'zini aylantirib tashlaganda. Hali qarab tursin. Shunday bir to'y qilayki, boshi aylanib bo'lsin. Hammasi joyida. Nima edi? Ranglari o'zgarib ketibdi. Yo'q. Qanday? Qanday chiqqan bo'lsam, shunday qaytdim shekilli. Yo'q. Boya chiqib ketayotganingizda butunlay boshqacha edingiz. Tinchlikmi gapirsangiz-chi, nima bo'ldi? Haligi. Jamshidni Toshkentga olib borish masalasini gaplashdik. O'zing bilasan. Ancha-muncha pul kerak bo'ladi. Pul esa na menda, na akamda bor. Shunga akamlar ozgina qiynalib qoptilar. Balkim bir narsalarni sotarmiz Shuhrat aka. Narsa topilib ketadi-yu. Nimani sotmoqchisan? Masalan gilamlarni. Yo'q. Gilamlarni sotib bo'lmaydi, gilamlar bizga sovg'a. Men sirg'amni sotishim mumkin. Bitta sirg'a bilan nima ish bitardi, Dilbar? Harnada. Undan keyin opam ham qarab turmasizlar. Opamlar o'zi qizlarini qanday uzataman deb o'ylanib o'tiribdilar. Narsa sotarmidilar? Indamay qarab tura olmaymiz-ku, Shuhrat aka. Sen yaxshisi bu ishlarga aralashma. O'zing ishlaringni qil. Tushundim. Hammasiga tushundim. Harakat qilmaydi. Xuddi hammasi omonatga qurilganga o'xshaydi. Bugun erta qulab ketadiganda qanchalar shu xonadon kishisi bo'lishni istashimni bilsangiz edi, Shuhrat aka. Nima qilay? Peshonamga farzand bitmagan ekan. Agar siz ketdingiz sen qolmayman, Shuhrat aka. Boshqalarni gaplariga chidash mumkin, ammo sizni gaplaringizni ko'tara olmayman. Shuhrat aka, to'g'risini ayting. Men nima qilay? Ko'nglim sezib turibdi. Sizdan ayrilish qanchalar og'irligini bilsangiz edi. Esizdam ilk bora uchrashganimiz. Bitiruv oqshomida uchrashgandik. O'shanda siz institutdan ta'tilga kelgandingiz.
akşam bat bat esleyman. Dilber. Dilber. Koy özünü kıynama Dilber. Nega ko'zlaringiz sovib qochasiz Shuhrat aka? Akam bilan kinoyimdiklariga sig'mayman. Ona jonim hayot bo'lganlarida ham boshqa gap edi. Endi men nima qilaman? Ko'nglim sezib turibdi. Anchadan beri boshqacha bo'lib qolgansiz. Men sizni yaxshi ko'raman. Shuning uchun har bir o'zgarishingizni darrov anglayman. Dilber. Ertaga Toshkentga xizmat safariga ketyapman. Ke. Safar oldidan dilimni xira qilaman. Necha kunga? Necha kunga? Qalbi shunchalar his etuvchan yaratilganki ba'zan hayron qolasan. Agar gap men haqimda bo'lmaganda kinoyim ikkalamiz chaqirib ketgan bo'lardi. Nasib opam ham bekorga yotib qolmaganlar. Kinoyimni chehrasi juda ham ochiq. Agar gap Jamshid haqida bo'lganda, kinoyim bunchalar ochilib yurmasdi. Yo xudo, endi men nima qilaman? Men uni qanday tashlab ketaman, xudoyim? Uning muhabbatini qalbimga o'zing solgansan. O'zing yordam ber, Parvardigor. Hammasining sababchisi befarzandligim. Ey Xudoyim, menga farzand ato etsang nima qiladi, Xudoyim? Menga farzand ato et. Mana singlim, 10 yilcha birga yashadinglar. Biz sizdan zarracha yomonlik ko'rmadik. Erkatoyimizni ham gulday qilib olib yurdingiz, rahmat. Aslida biz sizlarni tinch totuv yashashinglarni istardik. Qani. Naylach. Shuhratjon bilan gaplashdim. Mana kelinoyingiz, Fatxulla akangiz bilan maslahatlashdim. Qanchalik qiyin bo'lmasin, siz tushungan ayolsiz, gaplarimizni to'g'ri qabul qilasiz degan umiddamiz.
Shuhratjonning niyati sizni yolg'izlatib qo'yish emas, tushuning. Lekin u ham orzu-havas ko'ray. Tengqurlarim qatori men ham bola yetakli deydi-da. Orzu qiladi deydi. Shunaqami? Endi taqdir shunday yozilgan bo'lgandan keyin undan qochib qutilib bo'lmas ekan, singlim. Voy xudoim. Ancha gapga solib qaytamoqqa harakat qildik-a, to'g'rimi Nargiza? Hech unamadi. Hech unamadi. Dilbarxon. Bechora opam Shuhratjonni qaytarmoq niyatida urushib ham ko'rdilar, aldab ham ko'rdilar, yaxshi gapirib ham ko'rdilar. Yo'q, sira unamadilar. Undan ko'ra sizlar ikkalinglar Dilbarga elchi bo'lib tushuntiringlar. Tushunsin meni holim ham. Bo'lmasa opa, bo'lmasa o'zimni osib yuboraman dedilarmi? Otaman, bosaman degani yo'q. Siz ham oshirib yubormang, Nargiza. Voy, shunga yaqin gap qildilar-da. Shu gapni indallasi shu. Shu. Sizni yolg'izlatib qo'ymaymiz. Yo'q. Ana Nargizalarni ikki xonali, etajli uylari bo'sh turibdi. Sizni o'sha uyga ko'chirib o'tsak deyman. Opa. Sizlar shuni lozim topgan ekansizlar. Men nima ham derdim. Uyam o'g'lim sizlarniki. Oyog'imni tirab o'tirib olmayman. Endi bilaman. Ko'nglingizga og'ir olmang-u. Siz Shuhratjonni juda yaxshi ko'rasiz. Bemalol uni bilan uchrashib turishingiz mumkin, xo'pmi? Endi ko'z ochib ko'rganlari opa. Lekin Shuhratjonni uylab olganimizcha ozgina sabr qilasiz. Maylimi? Uchrashmasdan turasizlar-da endi, ha opa. Yangi kelin kelgandan keyin uni bilan til topishib olsangiz, qaytib kelib yashayversiz ham bo'laveradi-da. Kelishib. Ha, kelishib. Xo'pmi? Dilbarxon, o'zingizdan qolar gap yo'q. Agarda siz bu yerda o'tirsangiz, birov bizga qizini bermaydi-da. Tushungan u deydi, tushunmagan bu deydi. Har xil gap tarqaladi. Ilojimiz yo'q-da. Men shu endi ko'raman. Mayli desanglar, ertadan keyin Shuhrat akam qaytib keladilar. O'shanda ko'chib o'tsam. Har qalay shuncha yil birga yashadik. Oltilardan o'tay degan. To'g'ri-ku, lekin endi gapda ochig'i Shuhratjon aytdilarki, yaxshi bu ishni men yo'g'imda qila qolinglar deb atay komandirovkaga ketdilar-da. Shu endi komandirovkaga ketib, buyog'i qanday bo'lar ekan? O'zlari tayinlaganmidilar? Ha, o'zlari bizga tayinladilar. Biz faqat elchimiz endi. Shu shunaqa deb ketuvdilar. Endi ularni ham tushuningiz-da, sizdan Dilbarxon yaxshi ko'radilar-ku endi. Ey, xudoyim, bitta bola berib qo'ya qolmadi ya, opa ya. Agar o'zlari tayinlagan bo'lsalar, bugun narsalarimni yig'ishtirib ertaga ko'chib o'tarman. Bo'pti, mashinani ham keragi yo'q, xo'pmi? Pochchiz ertalab yetib keladilar. Mana Nargizaxon sizga yordamlashib oladi. Hamma narsalaringizni ko'tarishmi, unaqami? Xo'p, xo'pmi Nargiza? Yordamlashib olasiz hammasiga. Endi nima deyman endi? Bo'pti. Shu. Mayli, Dilbarxon. Kelishsiz bo'lmasa.
Bakire nereye yapsın? Cemşir, asalam. Sen mi diye, kızım eğlenip gidi. Yıklayıp kendim yok. Minti Cemşir, yerde gel. Git yapma. Şikar mı? Yok. Başka yerde yaşayayım. Silahını taşlap gitmez. Cemşir. Şunaka asalım. Koy şu geplerini. Bir hazır sen kışkala top girin. Yok gerekmez. Nege? Bakın. Kışkala attı. Yakışık orasana. Ayrılar uşadılar. Hain bilmeydiler. Şu yerde yiyip olasın. Bir hazır. Bana canım. Cemşir! Ay Cemşir, ayın bilmiydiler. Ola kocanım, kızım eyleme. Bu ilerine yine İngir gitti ambasın. Ola kocanım, iki kollamış. Aman o cenayı oynatayla bana. Can Cemşir, ola kocan. Bu ahırı kızım. Şimdi ben seni başka... ...şkala top gireyim. Bilesen, benim oğlum yok. Uzun bu sen. Şikayet yemeyim. Ama inan ki, hayır. Cemşir. Can Cemşir. O gün. Haydi bu ahır, bu ahır gizli. Haylanım ki desinden. Ola o gün. Cemşir. O gün. Cemşir. Cemşir. Yalana gene korktu, geç yapma. Konfetti olsaydı, konfetti yesen yığlamazdın canım. Vay Cemşir, hayırdasan balam? Ola koyun, Cemşir. Cemşir! Cemşir, beni taşlap gittiler. Cemşir! Gitme Cemşir! Hayır dedin, ha? Hayır dedin yapma. Ne cimata ben ettim seni Dilber kendiliğinizi kırma gidip. Ahmak, nümeyi kırasa. Hayır dedin. Kalın, açım enge, nümeyi kirdin. Ve bana, yuğlum o çırağı düğünü. Yuğlum yukosa şımşay ver, ne seni korset koyma. Kulaksız, ne cimata ettim seni kırma gidip, ha? Dilber Fuan? Dilber Fuan'ı mı? Vay, kelin kire verin. Vay, yeşikiz başka ken kırıp gele diyordun. Vay, assalamu aleyküm. Vay, aleyküm assalam. Yaşamasız. Sağ olarız, yakışım. Çerçemezden. Tinç ama utmaz. Yaş kocu var biz mi? Han merhamet. Yaş geldiniz mi koşunca? Hıda bir şükür, hıda bir şükür. Utrin. Bu işlerimden bulup, o aziz geçip kalmadım, hem karışken. Vay, uziz karışmasaydım. Kız iz şehirde buldu leyo. Loyo, yakışıklarız ki kaytarı yapacağım. Dilber Fuan. Haberiz var mı yok mu? Gülü Ruhsuan'ı unaştırıp koyge mi? Ya, şuna kal. Ha, şu din tuğay yakın. Ay mı bari bu sen hocam? Vay, şu payet keçe gülümünü okluğuma geneken mi? Azam payet de olsam bu larken. Ha. Hazır gülümünü olamız isek, cüda kımmatli ilikli yaptın. Kurup gitsin. Ha. Pulumuz yeter digen ise, bizge yok mu ay turup. Vay. İkelası, birbirini yakış görse, tinç tatu yaşasa, bu gülemem, başkası yan topulup gitedi opacan. En asasisi, tinç tatu yaşasa bu oldu. Doğru etesiz silim, doğru etesiz. Hatırcam yaşasın ozu bir bak. Vay. Kafa bulmayın silim. Kuda kalası sizi yan baktiz açılıp gitedi. Bana mene ettidir siz. Kim broge yomallanan rava korsa, albatta uşa balage uzu uçraydı deyip, maşayıklar doğru etişken. Doğru. Dilber Fuan,
Eşitiniz mi? O sininiz, bolasını Allah kayırge operasyon kıldırgana o bararmış. Cüdeyem kupır kereymiş. Madina apa. Sizge bir narsa aytay. Şu mana şu gilamni sotsam qizingiz yoqtirarmikin, ha? Tushunolmadim. Mana şu gilamni qizingizga yoqarmikin deyman. Yoqsa sotardim. Voy. Unday demang, Dilbarxon. Men unaqangi ayollardan emasman. Sizni ham juda ham yaxshi bilaman. Nima, sizga pul juda ham zarurmi? Voy. Voy. Juda ham antiqa gilam ekan. Sotmasangiz bo'lardi, Dilbarxon. Menga pul kerak, Madina opa. Mayli. Siz xohlagan ekansiz, men olaman. Qancha bo'ladi, Dilbarxon? Endi bozorda yurib narx-navoni o'zingiz bilgandirsiz. Siz qanchaga baholasangiz, men roziman, opajon. Dilbarxon. 1000 so'm bo'ladimi? Rozimisiz? Aytdim axir sizga. Qancha bo'lsa ham men roziman. Mayli. Mayli, singlim. Men endi uyga borib kelay. Pulni tezda olib chiqaman. Gülü ruhsatı hem aytı çıkıma. Körü bir kursam bolsun. Ha, Madina apa. Ha? Ayt gence. Yana bir gap. Mana bu sırgam asıl tillodan. Hoş. Sotsam xaridor topilar mikin, ha? Dilbarxon. Tinchlikmi? Shuncha pul sizga nima kerak bo'lib qoldi? Aytdim, opa. Mayli, xo'p. Kerak. Xafa bo'lmang. Qo'ying, xafa bo'lmang. So'ramasam bo'lar ekan. Bilasizmi? Faridaxon sirg'a olaman deb yurgandi. Hozir uni ham bilib chiqaman. Keyin, opajon. Hech kim bilmasin, iltimos sizdan. Xavotir olmang, Dilbarxon. Hech kimga aytmayman. Xavotir olmang. Xo'p. Ha. Voy. Dilbarxon? Sizga nima bo'ldi? Boshim aylanyapti. Voy, rangingiz oqarib ketdi. Odam qo'rqitmang, Dilbarxon. Dilbarxon, mana bu yerga o'tiring. Mana bu yerga o'tiring. Voy, voy. Menga qarang. Men tezda hozir qo'shnimga chiqib kelaman. Asalxon qo'shnimiz bor. Hozir sizni tezda ko'rib qo'yadi. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, Dilbarxon. Hasan aka, sizdan bir narsani iltimos qilmoqchi edim. Qo'limdan kelsa bemalol jonim bilan. Bilasiz, men boshqa joyga ko'chib o'tganman. Xabarim bor. Uyiga qaytib borolmayman. Mana shu pulni Fathul akamga berib qo'ysangiz. Jamshid operatsiyaga olib bormoqchi ekanlar. Juda bir ajoyib mehribon ayasiz, Dilbarxon. Albatta olib borib beraman. Rahmat sizga, Hasan aka. Sizga katta rahmat. Xo'p, yaxshi boring. Nima dediz? O'g'il ko'rasiz. Farzand ko'rasiz, qo'shni. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nima, bolali bo'lish oson deb o'ylaysizmi? Shu gaplaringiz. Rostmi, qo'shnijon? Nahotki shu gaplaringiz hammasi rost bo'lsa. O'zim sizdan aylanay. Muncha ham asalsiz-a. Muncha ham gaplaringiz asal, qo'shnijon. Onamlari bilib asal qo'yganlarda sindil Dilbarxon. Ya Xudo. Ey Parvardigor. Nahotki senga oxunolalarim yetib borgan bo'lsa. Nahotki menga ham farzand ato etsak, Xudoyim.
yaxshimisan Dilbar? Yaxshimisiz? Men chaqaloqqa narsalar olib keldim. Sizga olib kelgan ekansiz, qoldirishingiz mumkin. U sizning o'g'lingiz. Sizni ayblamayman. Bir. Balkim. Balkim qaytib borarsan. Yo'q. Endi u xonadonning eshiklari men uchun berk. Qaytib bora olmayman. Buni xayolingizga ham keltirmang. Sizdan iltimos. Hamma narsamiz yetarli. Boshqa kelmang. Bu nima degani? Sizni tinch yashashingizni istayman, Shuhrat aka. Agar xotiningiz kelayotganingizni bilsa ranjiydi. Uni ham ko'nglini sindirish istamayman. Yetar men to'kkan ko'z yoshlarim. Baxtli bo'ling. Boshqa kelmang. Kechirasiz. Umidjonni ovqatlantirishim kerak. Jamshid batamon tuzalib ketdi, Dilbar. Kelib o'q seni so'radi. Odamga shukr. O'pib qo'ying. Qolishga haqqim yo'q. Thank you.
nima qila olaman? Mana o'zingiz bo'lib o'tgan voqeadan xabardor bo'ldingiz. Hayot na qadar murakkab, na qadar nozik va inson bu o'ziga berilgan imkoniyatdan o'ziga yarasha xulosa chiqarib, agar to'g'ri hayot tarozisiga tosh qo'ymas ekan, u albatta jabrdida bo'lishligi, o'zining yo'l qo'ygan xatolari uchun afsuslanishi, ammo keyingi afsusdan foyda yo'qligini doim anglamoqlik kerak. Ko'ring, ba'zi g'alomislarni so'ziga kirib, bir o'zining mikr qo'ygan kishining hayotini chilparchin qilib va buning orasida bir begunoh qizni ham hayotini yomon girdoblarga havola bo'lishlikda juda katta xatoga yo'l qo'yadi. Ana buning oqibatida sodir bo'lgan voqeat uchun o'zi umrining oxirigacha afsus qiladi, ammo bu keyingi qilingan afsusdan foyda yo'qligini mana hammangiz guvohisiz. Keling azizlar, shuning uchun har birimizga berilgan ozdir ko'pdir bu hayotdagi ne'mat hayoti, buni biz qadriga yetmoq, bundan to'g'ri xulosa chiqarib, o'zimizdan keyin yetishib keladigan avlodlarga ham yaxshilik urug'ini sochib, ularni ham o'ziga berilgan hayotda bir ajib yaxshi nom bilan berilgan rizq ro'zini terib, to'g'ri yo'l tutgan holda dunyodan ozdir ko'pdir yashab, o'zidan yaxshilikda iz qoldirishligini har kimga nasib bo'lmog'ini tilab qolamiz va bugungi ko'rsatuvimizga nisbatan ajratgan e'tiborlaringiz uchun hammangizga sihat salomatlik tilab tashakkurimizni bayon etamiz. Qo'llaringizdan kelgan har bir ishda hammangizga muvaffaqiyat va barakot hamroh bo'lishligini tilab, kelgusida yana oyna jahon orqali didor ko'rishmog'imizni ko'p marotaba nasib etishidan umidvor bo'lib qolamiz. Salomat bo'linglar.